Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. 9-sinf algebra darsining 202 masalasi. Demak, mana shu sistemani ishlash kerak. Buning uchun birinchi denominatorni ko'paytiruvchilarga yozamiz. A ko'p plus ko'pning formulasini x plus y, x kvadrat minus xy plus y kvadrat teng 26. X plus y emas, esa 2 ga teng. Endi qarang, x plus y 2 bo'lsa, 2 ga qanday sonni ko'paytirsam 26 bo'ladi. 13 ni, ya'ni 26 ni 2 ga bo'lsak 13. Demak, bizda mana bu sistema hosil bo'ladi. X kvadrat minus xy plus y kvadrat teng 13, x plus y teng 2. Endi qarang. Mana bu x kvadratlarga o'xshatish uchun ikkinchi tenglamani kvadratga ko'paytiramiz. Kvadratga ko'taramiz. Teng x kvadrat minus xy плюс y квадрат тень 13, x квадрат плюс 2xy плюс y квадрат эза 4 болды. Енді қарайм. Кепердегі тенгнамадан тәстегі тенгнаманы айрыл боламыз. X квадратлар кетады шында. Минус xy минус 2xy, бұл минус 3xy тень 13 минус 4, 9. Бұндан xy тең минус 3 ва x плюс y тең 2 деген система келіп шықты. Демек, мен оны істесек болды екен. Кіта саны, енді бұны тәрләш ұсылда іштеп қоя береміз. Кіта саны көпәйтедік минус 3 көрсек 2 пәс сонда. Минус 3 ва 1-ді көпәйтірсен минус 3, яки минус 1 ва 3-ні көпәйтірсен минус 3. Yani, mana bu ikkani ko'paytirsam, mana bu berdi, buni qo'yib ko'rsam, minus 3 plus 1 imiz, minus 2. Yo'q, bu bajarmadi. Mana bu ko'paytirsam, minus 3, to'g'ri. Buni qo'yib ko'rsam, minus 1 plus 3 teng 2. Bajardi. Ha. Demak, javob mana bu ekan. Bu yerga qarang, bu simmetrik sistema, buni x va y ning o'rnini almashtirsam, hech qanday o'zgarish sodir bo'lmaydi. Demak, javob x imiz minus 1, y imiz 3. Yoki x imiz 3, y imiz minus 1. Endi ikkinchi sistema. Chapga o'tiramiz. X minus y teng 3. Mana buni ko'paytiruvchiga yozamiz. X квадрат, так, x минус y, а коп минус вот такой формасы. X квадрат плюс xy плюс y квадрат, тень токкос. X минус y, кимыз 3 кетин, 3 көпейген, кайсы саны көпейтесен токкос болады. Токкос 3 көпейлеріміз, бұған 3 екен. Демек келіп чықады. X минус y, кимыз 3 екен, мана бұл еса, x квадрат плюс xy плюс y квадратымыз хан. 3 ekan. Endi keling, mana buni birinchi ikkinchiga o'xshatish uchun kvadratga ko'tarib yuboramiz. X kvadrat minus 2xy plus y kvadrat teng 9. X kvadrat plus xy plus y kvadrat esa 3. Tepadan pastni ayirib yuboramiz. X kvadrat y kvadratga ketadi. Minus 2xy minus xy bu minus 3xy. Teng 9. 9 minus 3 bu 6 ga teng. Bundan xy imiz minus 2 ga teng. A x minus y esa 3 ga teng. Buni ham o'rniga tanlash usulidan topib qo'yaveramiz. 2 ta sonni ko'paytirsam minus 2 qaysi sonlar? Minus 2 1 yoki 1 minus 2 sonlarni tekshirib ko'ramiz. Birinchisi o'rinli, ikkinchiga qo'ysak, minus 2, minus 1, minus 3. Yo'q. Mana bu birinchisi o'rinli, ikkinchiga qo'ysak, 1 minus minus 2, 3. Ha, to'g'ri. Demak, javobimiz x imiz 1, y imiz minus 2. Bunda qarang, bu sistema simmetrik emas, chunki y va x ni almashtirib bilmaymiz biz, chunki minus ishora. Uchun mana bu bitta javob. Endi 3.
Birinchi qiynalmani ko'paytirishiga yoyamiz. X plus Y. X kvadrat minus XY plus Y kvadrat. Teng 2. Ikkinchi qiynalmada XY. X plus Y. Teng 2. Endi buni bo'lib yuborib, bunaqa qilsak ham bo'ladi, keyin uni boshqacha usulda. Mana bu birinchi usul. Bularni bo'lib yuboramiz, mana bu taqsim mana bu teng 1 bo'ladi, mana bu teng xy va x kvadrat minus 2xy plus y kvadrat teng 0 bo'ladi va x teng y teng kelib chiqadi. Javob. Ikkinchi usul, mana buni ochsak, qaranglar. X kvadrat y plus x y kvadrat teng 2 bo'ladi. Ikkisini ham qaranglar. Ikkisini mana bu ikki tomonni 3 ga ko'paytirib tepaga qo'shib yuborsak, x plus y ning kubi kelib chiqadi. Teng 6 plus 2 8. Bundan ham x plus y imiz 2 kelib chiqadi. Mana bu 2 bo'lgandan keyin x y ham x y nimaga teng bo'ladi? 1 ga teng bo'ladi. A bu faqat x teng y teng 1 da. Demak, mana bu boshqa usul. Bu ikkinchi usul. Birinchi usulni davom etamiz. Bo'lib yuboramiz. XY lar ketadi. Mana bu hosil bo'ladi. X kvadrat minus XY plus Y kvadrat taqsim XY teng 1. X kvadrat minus XY plus Y kvadrat teng XY. Chap ko'tiramiz. X kvadrat minus 2XY plus Y kvadrat teng 0. Bu esa X minus Y ning kvadrat kvadrat teng 0. Bu qachon 0 bo'ladi? Faqat X teng Y deydi. Demak, bu yerga birinchiga olib borib qo'yaveramiz. 2 y ko'p bo'ladi, teng 2, bundan y ko'p teng 1, y teng 1, x teng y keladi, x ham 1. Demak, mana ikkita usul. Endi mana bu. Endi usul. Buni ham ko'paytirishga yaramiz. X plus 2 x kvadrat minus mana bu ikkalasini ko'paytmasa 2xy plus mana buni kvadrati 4y kvadrat teng 16 2xy x plus 2y teng 16 bo'lib yuboramiz tepani pastga ya'ni mana bunday qilib teng mana shu 16 taqsim 16 deb bo'lib yuboramiz. Unda mana bu ikkalasi ketadi. X kvadrat minus 2xy plus 4y kvadrat taqsim 2xy teng 1 bo'ladi. Endi mana bu chizitni chizmaysiz. Bu faqat chizmaga yozildi bu. Endi 2xy ni bu yoqqa ko'paytirib yuborsak, x kvadrat minus 2xy plus 4y kvadrat teng 2xy. 2xy ni chap ko'tiramiz. X kvadrat minus 4xy plus 4y kvadrat teng 0. Bu nimani kvadrati? Bu x minus 2y ning kvadrat kvadrati bo'ladi. Teng 0. Bir narsaning kvadrati qachon 0 bo'ladi? Qachonki o'shaning ichi 0 bo'lsa. Bu esa x minus 2y teng 0 degani, ya'ni x teng 2y degani. Endi bu yerga olib borib qo'yamiz. 2y ning kubi plus 8y kub teng 16. Bu 8y kub plus 8y kub, 16y kub teng 16. Y'imiz shunda, y kubimiz 1 bo'ladi va y'imiz 1. A x'imiz esa 2 ko'paygan y keladi, ya'ni 2. Demak, javob 2 va 1. Shu bilan bu masalamiz tugadi. Keyingi masalalar keyingi videolarda ishlab ketadi. Xayr, salomat bo'ling.